to uylanguncha yo turmushga chiqqunlaricha aka uka opa singillar bir uyda yashashadi, bir qozondan ovqat yeyishadi, ota onani uyiga hamma sig'adi. Ammo ota ona o'tganlardan keyin hamma uy joyli bo'lgan, lekin hammani boshini keyin qovushtirish qiyin bo'lib qolar ekan. Ota ona o'tgandan keyin sekin ota yurtga, ota uyga borishingiz ham sekinlashib borar ekan. Aka singillar, ukalar, opalar bilan ko'rishish ham o'ziga yarasha sekin oqibat yo'qolib borar ekan. Aslida oqibat yo'qolmasi kerak. Aslida shuni saqlab borish kerak. Ota onaning ruhi aynan mana shu narsadan shod bo'lar ekan. Farzandlarining hamjihatligidan, ittifoqidan, mehribonchiligidan. Shuning uchun erkak odam opasi va singlisi yo'lda hech dunyoni ayamas kerak. Ayoli, farzand u sizniki. Ammo opangiz yoki singlingiz sizning qorindoshingiz u. U sizning jigaringiz. Ularning o'rni doim boshqa bo'ladi. Ularning duosini olishga harakat qilish kerak.